Hani kıyaslı yürümeyelim. Mana bir kıvar dostluk. Mana. Mana bir kıvar dostluk. Mana. Kechiras, zo'r do'st ekansizlar. Mana shunaqa do'st topish uchun nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Shunaqa do'st topish. Qaray, qaray. Bunaqa do'stni orttirish uchun pulni birinchi o'ringa qo'ymash kerak. O'g'li. Gapirotdi. Ahmadjon. Nimaga siz pulni birinchi o'ringa qo'ymaysizmi? Yo'q, nega? Chunki menda pul yo'q. Do'stlar, shunaqa takoy. Pozitivcha, kontentcha, istoriyacha oluvchilar yuboringlar, yana zo'rni silab qo'yamiz. Sog' bo'linglar.